Mana xonadonimizda ikkita qanot eshigi. Bu yerda avtomat qo'yiladi, ya'ni avtomat tarzda ochiladi, avtomat tarzda yopiladi. Kirganingizda shit. Endi yolg'on bo'lmasin, yonma ikkita mashina sig'dirsangiz, oltita mashina. Bo'lmasa, uchta mashina spokoyno sig'adi. Uchta mashina spokoyno sig'adi. Bu uyimizda kirish eshigi. Asosiy kirish eshigidan bittasi shu bo'ladi. Va darvozaxonani dizayniga qarang, vabshe gap yo'qmi? Qisqasi uchta mashina joyingizda bor. Mana bu joydan biza podvalga tushib ketsak bo'ladi. Unga uchun ikkita, uchta, to'rtta degan to'rtta yashil maydonchamiz bor. Konkretni basseyn bor. O'zini sharsharasidan konkretni basseyn bu. Umuman gap yo'q. I tashqaridagi sanuzel. Mana. Podvesov bitta ham. I bu yerda ham fen bor ekan do'stlar. Вообще gap yo'q. Zo'rmi? Mana uyimizning ichi, ko'rinishi. Haqiqiy haytek, terrasa bor. Yozgi oshxona bor, basseyn bor. Mashina qo'ygan joy bor, podvalda joy bor. To'rtta spalimiz bor. To'rtta. Tasavvur qiling, bitta zalimiz bor. Ovqatlanadigan joy, oshxonamiz вообще keng. Mana shu xonadon, mana ko'ramiz ichkarisini. İçerisi kuramız. Bismillahirrahmanirrahim. Kısas dostlar, ben üyünü içe girdik. Şkaf. On kolda, çap kolda kuzgu. Birinci kolamızda zal. Böyle televizyon için çoğumuza bak. Kendisini de onat koyuyen. Panoramik konuştaki yazıram. Bardalar. İyi polkalar, pastavkalar, vabşe zor. Bunun yanında da spalimiz var. Spalini. İki kanatlık deriz ramı var. Uzun alakı da sanzili var. Demeler var dedi. Hemen nasıl var? Finem var, finem. Bakın. Ağabeyim toktat toktat kurası dendi. Bağırın korset ama. Bitti Hojat xonim tazimizda bor. Borini ko'rsatamiz endi harakat qilamiz. Oshxonamiz ham bor. Katta 20 kvadrat oshiq bo'lsa kerak menimcha. Kvadratini bilmayman to'g'risi. Aniq bilaman 6 ga 4 bo'lsa kerak 24 25 atrofida. Mana moyka, gaz plita, kudrovitchka i yashirin xona. Chiroq yon yonlari. Xonadan chiqamiz. Shundoq qarab. Вообще man batareyani yorib tashlabdi-yu. Dahshati yozgi oshxona. Qozonchoq. Pastga tushamiz. Bir spalni, ikki spalni, uch spalni. Nima deyapti bu? Nima deyapti dedimi? İşte nima deyapti degan spani shu bo'ladi. Nimaga aytayman? Aytaman. Gardirobni bor. Ayolingizga. Vanna bor. Dahshat. Fen bor. Uyitaz bor. Yani hemen nasıl bu arada? Hissiyatla uçurup koyduk. Hop. Bitti ne de yattı? Bitti. Şuradan boş kalmayana de yattı bana. Hatta plini bataryaya, tüplü pol. Boş kal uğraz. Hoklu genişçe. Bir de yani bitti bolları konası. Kanserler için ornatı koy yani kelep, diş, ula yok. Ne biliriz koyarız yaşayız. Oladı mı? Şuna koy.
Yana bitta spalni. Karuchi bu yerda bor, yashil xonalar juda ham ko'p. Tipa. O'chamiz. Kirdik. Chetlay oldi. O'chamiz, chetlay oldi. Kiyimlar taxladik. Bu yerda xuddi shunaqa, kiyimlar taxlaymiz, olamiz. Chiroyli ko'rinib turadi. Chetlab o'chiramiz. Keyin nima bo'ladi? Keyingi bekat sanuzel. Вообще udarlar yo'q mana. Ko'ring. Yoraman dedimmi? Dush qarayman tillodan. Terasiga nima bor deysizmi? Terasi dam olish kerak. Havoni qarang, havo qanaqa aylanib turibdi. Mana bu mashinalarimizni bu nima deydi, kotelning mashinalari. Mirzo-Ulug'bek tumani Nalovoy ko'chasidagi, ya'ni Sakovoltniy deydi, ko'pchilik biladi. Sakovoltniylar deb qo'shiqlar ham chiqib ketgani. Ya'ni shu bo'ladi, vabshe yaxshi ko'raman bu joyni. Shu yerda katta bo'lganmiz biz, bu mahallalar zo'r mahalla, odamlar ham gap yo'q. Bilmadim kimga qanaqa, menga Mirzo-Ulug'bek edi, mana shu Sakovoltniy hududi juda ham yoqadi. Va terasi bu yerdan ham chiqib ketsak bo'ladi do'stlar. Bu joyimizda pol atapleniya qilingan, ya'ni elektrik qorlar eriydi o'zi. Tepada adashmasa bu quyosh batareyalari tomda. Vabshe gap yo'q. Men tepaga tomga chiqib o'tirmayman. Bu shunday ham. Yo'lga yurimiz dedimmi? Podvalda uyni yuragini ko'rsataman sizga. Вообще зор. Картинкага қарай. Бу ерда ҳам катта энди прихожка эътибор берамиз. Мана бу жойда ҳам уйда юраги сақланади. Yani internet numaralar hammasi kameralar shu to'langan bo'ladi. Shundan boshqarsangiz bo'ladi. Bitta kompyuter o'rnatib olib. Bu bolalar uchun kichkina xona qilib qo'yilgan yoki sponsor qilsa ham bo'ladi. Derazasi bor. Bu ayollarga ham bitta qo'shimcha garderobimiz, kiyim ko'p bo'ladi ayollarni. Bor pastga deysiz. Şu pastaki gardırobu şu bo'ladi. Qishda mazza qilib o'tirasiz. O'sha joyda yuragi mana shu joyda bo'ladi. Pratchka bormi? Kiyim taxlaydigan joy bormi? Bor. Bo'ylarimizda bormi? 2 400 kvadrat metrdan 800 kvadratlik koreysi katolimiz bor. San'at asari. Bu san'at asarini eng namoyandasi dedimi? Ey, katta bo'ylarimiz vabshe zo'r. Qarochi bu yerda umumiy narsalar juda ham ko'p. Buni men hammasi g'azablat qila olmayman, bilmayman. Uy egalari tushuntirasiz sizga. Xo'p. Bu yerda. So'rlinga qaray. Men yozgi oshxona, qishki oshxona dedim. Yozgi oshxonadan tagi manchi bu bor. Yozgi oshxonadan tagi polis mana joy qilib qo'yilgan, keraksiz buyumlarni chetga qo'yib qo'yasiz. Mashinangiz zapchasi bo'ladi, balonlari bo'ladimi? Ключ плюс shunga o'xshagan narsa. Shunaqa narsalar qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Короче, mana shu xonadon sotilmoqda do'stlar. Ekranda nomer qoldiraman. Reklama bermoqchi bo'lsangiz 97-701-31-84. Xushbu xonadon sotib olmoqchi bo'lsangiz 90188-0026 ga murojaat qiling. Do'stlar, hammaga rahmat. Sog'lig'ingiz salomat bo'ling. Ekran oldi. Yana ekran oldi. Ko'rishga xayr.